Rivojlanib borayotgan asrimizda har kuni yangidan yangi texnologiyalar hayotga joriy etilyapti va O'zbekistonda ham oxirgi yillarda yugur-yugurlar ancha kamaydi va yurtdoshlarimizga zarur bo'lgan ko'plab hujjatlarni onlayn olish imkoniyati ham yaratib kelinmoqda. Masalan, haydovchilik guvohnomalarini. Ha, hamyurtlarimiz haydovchilik guvohnomasini olish uchun tashkilotlar eshigi yonida qator navbat kutishlari va rasmiylashtirish uchun ma'lum bir vaqt yo'qotishlari shart emas. Milliy haydovchilik guvohnomasini rasmiylashtirish ish tartibini soddalashtirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori bilan endi yagona interaktiv portali orqali masofadan ham guvohnomalar uchun ariza berish imkoniyati mavjud. Haydovchilik guvohnomasini olish uchun test hamda amaliy imtihonlardan o'tgan hamyurtlarimiz avtomobilni boshqarish huquqini beruvchi hujjatni qo'lga olish uchun ichki ishlar organlarida ma'lum vaqt sarflar edi. Shanba yoki yakshanba dam olish kunlari bo'lganligi sababli yangi hafta kunlarini kutishar edi. Haydovchilik guvohnomasini almashtirmoqchi bo'lganlar ham bundan mustasno emas. Yangi qarorga ko'ra 2023 yil 15 apreldan milliy haydovchilik guvohnomasini yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ham ariza beruvchilarning bevosita ishtiroksiz rasmiylashtirish tartibi joriy etildi. Arizalar ariza beruvchilarning my.gov.uz saytidagi shaxsiy kabineti orqali onlayn tarzda har kuni dam olish va bayram kunlaridan qat'i nazar 24 soat davomida yuborilishi mumkin. Birinchi navbatda shaxsiy kabinet ochiladi. Bu mobil ID'dan ro'yxatdan o'tgan bo'lishdan qat'i nazar yoki elektron raqamning imzosi bo'lishdan qat'i nazar, bu birinchi navbatda yagona interaktiv davlat xizmatlari, ya'ni bugungi kunda id.yegov.uz saytiga kiriladi. U yerda o'zi katta ko'rinarli joyda turibdi. Ro'yxatdan o'tish tugmasi bor. Agar oldin ro'yxatdan o'tib qo'yishgan bo'lsa, kirish tugmasi orqali o'tiladi. Eng quyidan boshlaydigan bo'lsak, ro'yxatdan o'tish. U yerda shaxs o'zi to'g'risidagi, ya'ni biometrik ma'lumotlarni kiritadi. U yerda PIN-fel, ya'ni jishir raqami, pasport seriya ma'lumotlari, tug'ilgan sanasi to'g'risidagi ma'lumotlar kiritiladi va ro'yxatdan o'tadi. Tizim uncha murakkab ishlanmagan. Eng asosiy masala ro'yxatdan o'tib turib, kerakli xizmatni tanlab olish. Chunki u yerdan undan keyingi jarayonda o'sha podskazka deymiz, o'zi yo'nalish ko'rsatib turadi. Tizim o'zi yo'nalish ko'rsatib turadi. Bu yerda qiyinchilik, ortiqcha bir qiyinchilik duch keladigan holatlari yo'q. Mutaxassis ta'kidlaganidek, barcha qadamlar yakunlangandan so'ng haydovchilik guvohnomasini elektron pochta orqali ham olish imkoniyati yaratiladi. Umid Bo'riyev, Shanyar Mautov, Ovoz informatsion dasturi uchun.